Çünkü biz mana va'da berib aytamizki, sentyabrda yana işlerimiz yana jonlashadi. Avgust o'rtalarida ular hammasi qaytadi. Ko'rib chiqish jarayonlari biz mana ma buyruq bilan bularni sal cho'zib qo'ydim. Buni hamma tushunishi xohlardik. Birinchisi, murojaat menga ko'p bo'lyapti-da, shuning uchun buni aytishim kerak. Ikkinchisi, mana tasdiqlangan loyihalardagi ilmiy staj o'tkazish yoki umuman tajriba almashish uchun birorta mamlakatga borish, konferensiyalarda qatnashish va bunda yosh chegarasi. Juda ko'p murojaatlar bo'lyapti. Oldindan men tushuntirganman. 130-chi qarorimizda yozilgan akademik harakatchanlikda 45 yoshgacha chegaralar qo'yilgan. Yosh olimlarda chegaralar bor tanlovlarimizda. Bo'lajak olimda yoshlar bo'lgani uchun biz yoshlarga e'tibor berganmiz. Lekin mana biz jamoamizni men aytaman, hammani yig'ibman, yana yuristlarimiz hammamizda bitta konsensus borki, ilmiy loyihalar bundan chegaralanmagan va moliyaviy iqtisodiy ekspertiza bo'limimiz agar o'zicha yangi qonunlar chiqaradigan bo'lsa, mana hay'at qarori bilan sizlarga alohida jazo ko'rish, fondimizga alohida jazo ko'rish bo'yicha men topshiriq berdim. Agar bu narsalarga qattiq e'tibor beradigan bo'lsa, tushunish kerak, loyihalar professional guruhlarga beriladi. Bu innovatsion loyihalar, bu fundamental loyihalar, amaliy loyihalar va bu joyda professional olimlar ishlaydi. Albatta, yosh aql yoshda emas, boshda. Albatta yosh bo'lishi mumkin, lekin yosh katta bo'lishi ham mumkin, tajriba almashishga ehtiyoj bor. Hammaga tushuntirmoqchiman. Loyihachiga beriladi va loyihachi tashkilotga beriladi. Loyihachi tashkilotni o'zgartirishga hech kimning haqqi yo'q. Agar loyihachi bo'shab ketsa, loyiha tashkilotda qoladi. Shuni mana hay'at qaroriga hozir yozing. Loyiha tashkiloti nomida qoladi. Loyihani tashkilotni moddiy texnik bazasiga asoslanib biz loyihani beramiz. Va loyihani javobgari albatta birinchi o'rinda loyihachi, loyiha rahbari, ikkinchi o'rinda loyihani tashkilotchisi va qolaversa javobgarlik bizning Innovatsion rivojlanish vazirligida. Mana men qo'l qo'yaman hamma kontraktlarga, hamma shartnomalarga. Shuning uchun ilmiy stajirovkalarga borish masalasi o'z-o'zidan kun tartibida juda ham katta muammo emas. Hech qanaqangi yosh chegarasi, fundamental amaliy innovatsiya, tajriba konstruktorlik, startap loyihalarda yo'q. Stajirovkaga borish ehtiyoji tug'ilsa, albatta kalendar ish rejasida ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Ya'ni stajirovkalar o'sha loyihalar doirasida bo'lishi kerak, loyihani vazifalari doirasida. Xohlagancha bo'lishi kerak emas. Konferensiyalar ham o'sha loyihaga mo'ljallangan konferensiyalar bo'lishi kerak va bu albatta dogma emas. Bo'lmay qolsa-chi? O'sha paytida muhtojlik bo'lmagan bo'lsa-chi? Loyiha natijalari natijasida davriyligi davomida yangi natija olindi, endi o'sha joyga konferensiyaga borib kelish ehtiyoji tug'ilsa-chi? Albatta bunda ilmiy kengashlari, tashkilotning ilmiy kengashlari bor, ilmiy hamjamoa bor, ilmiy hamjamoa shuni muhokamaga qo'yib, mana shu loyiha doirasida, mana shu mablag'lar doirasida ilmiy stajirovkalarga borish ehtiyoji tug'ildi, asoslash kerak. Ular yo'naltirsa bo'ladi. Bu joyda asos ilmiy jamoa loyihani taqdim qilayotganda ilmiy jamoa taqdim qilgan bizga. Ilmiy kengashlardan xulosalardan olganmiz. O'sha o'zlarini tashkilotdagi ilmiy kengash. Shu ilmiy kengash qarori. Agar zarurat tug'ilsa, smetalarga o'zgarish keladigan bo'lsa, tashkilot rahbari juda ham katta summadagi miqdordagi mablag'lar agar stajirovkaga yo'naltiriladigan bo'lsa, unda biz bilan kelishishga to'g'ri keladi, lekin bitta ikkita shu loyiha doirasida bo'ladigan bo'lsa, bizning hech qanaqangi unga qarshilik joyimiz yo'q. Mablag'larni yo'naltirsa bo'ladi bemalol. O'shaning uchun men iltimos qilmoqchimanki, mana hamjamiyatimizdan, professional olimlar jamoasidan va tashkilot rahbarlarimizdan shu narsani iltimos qilmoqchimanki, dogma emas birinchidan. Ikkinchidan, buni natijasiga olish sharoitini nima umuman loyihani natijadorligiga javobgar ilmiy tashkilotlar va loyiha rahbari. Biz Innovatsion rivojlanish vazirligi sifatida hamma narsaga tayyormizki, kontraktingizda yozib qo'yibmiz, shartnomangizda belgilangan hamma shartlar bilan birgalikda o'sha joyda agar fors major bo'ladigan bo'lsa, qanaqadir majburiyatlar oshadigan bo'lsa, yangi natijalar olinadigan bo'lsa, uni qayta yo'naltirishga bu dogma emas, hech mana hay'atga qo'yamiz, hay'at tasdiqlab beraveradi. Shuning uchun mana boshqarmalar hammasi qatnashayotganda kollegiyada foydalanib aytmoqchimanki,
biror odamda biror fikr bo'lsa hozir gapirish kerak. Bo'lmasa mana hayot qaroriga kiritamiz. Bugungi yalginda birinchi qaror qilib yozasiz va bu bo'yicha mani buyrug'imni chiqaring, hech qanaqangi cheklovlar siz bu ishlarni amalga oshirishingiz kerak. Shunda ham hayotimiz o'zi og'ir. Shunda ham juda ko'p cheklovlar, byurokratiyalar bo'lgan bir davrda hozir yana boshqarmalar tomonidan o'zboshimchalik bilan qanaqadir cheklovlar qo'yishga mana bugun chek berishimiz kerak. Men onlaynda murojaat qilib aytmoqchimanki, mana olimlarimizga agar ilmiy natijalarni yaxshilashga qaratilgan har qanday sa'y-harakatni faqat qo'llab-quvvatlaymiz. Bu joyda mablag' talon-taroj bo'lmasligi kerak. Mablag' maqsadli yo'naltirilgan bo'lish kerak. Mablag' ertaga o'sha institutni moddiy texnik bazasini yaxshilashga, kadrlar salohiyatini oshirishga qaratilgan bo'lishi kerak. Bizning asosiy maqsadimiz shu. Lekin murojaatlar juda ham ko'p bo'lyapti. Loyiha rahbarlari bo'shab ketgan, o'sha loyihani o'zi bilan olib ketmoqchi. Bu narsalarga chek qo'yishimiz kerak. Nimaga? Biz loyiha rahbarigagina emas, tashkilotga ishonamiz. Marhamat, hayot a'zolari, kimda fikrlar bor? Men ertalab sizlar bilan gaplashib oldim. Muhokamaga mana qo'ydim, men fikrlarim. Agar mana shu joyda vazir noto'g'ri gapirdi, mana yuristimiz bor, ichki auditimiz bor, fondimiz rahbari bor, boshqarmalar bor, o'zicha qaror chiqarib olgan va olimlarga yo'q, mumkin emas, 45 yoshdan o'tmasang jo'natmaymiz komandirovkaga deb masala qo'yayotgan monitoring guruhlarimiz bor, chiqib o'rida ishlayotgan. Undan ko'ra natijani so'ranglar. Ortiqcha byurokratik to'siqlarni qilmanglar. Odamlarga ozgina ijodiy erkinlik beringlar. Ijodiy erkinlik. Shunda natijaga erishamiz. Men o'zim murojaat qilyapman, chunki mana bugun aytdimki, mana Shahlovat kurnaga ham alohida topshiriq berdimki, sizlarni hammanglarni murojaatlaringizni hammasini qabul qiladilar. Shahlovat kurnaga murojaat qilasiz. Agar mabodo birorta sizlarda muammo tug'ilsa, boshqarmalardan qoniqarli javob ololmasanglar, Shahlovat kurna sizga mana men ko'pincha Toshkentda bo'lmayapman. Shuning uchun o'zingiz qabul qilasiz, o'zingiz yechib berasiz. Agar bu yechib bo'lmasa, mana o'zimga aytasiz, uni yechamiz. Agar qonunni o'zgartirish kerak bo'lsa, agar bizning nizomlarimizda qanaqadir to'sqinliklar paydo bo'layotgan bo'lsa, bu murojaatlarni qabul qilishimiz kerak. Bugun davlatimiz rahbari juda ham katta islohotlarga yo'l ochib berganlari hech narsa dogma emas va ularni to'g'rilashimiz kerak. Qaysidir joyda bizda ham kamchiliklar bor. Qaysidir joyda yetmayapti o'sha hali o'zimizning ilmimiz, bilimimiz, boshqaruvda, menejmentdagi kamchiliklarimiz hammasi bor. Lekin bu bilan biz agar mahkam belimizni bog'lab turib, olimlarimiz bilan birga ishlamasak natija qila olmaymiz. Men sizlarga buni ochiqna aytaman. Qo'shimcha. Marhamat. Men taklif qilardim, bugungi protokoldan shu joyni olib, bizda guruhlar bor, prorektorlar guruhlar bor, hamma o'zlarini qamrab oladigan ilmiy tashkilotlar, direktor, zam direktorlar shu qismini o'sha yerga qo'ysak-da, keyin savollar kanga sitatida. Da, vidishka, mana hayotni ishonchidan, xulosasidan murojaat etdi-da, xulosamiz, murojaat. Qo'yib qo'ysin. Mayli, qo'yinglar. Mana men nazokat sizlardan ham so'rayman. Bir video murojaat qilib, boshqarma shuhrat aka, video murojaat bilan juda ham ko'p savollar tug'ilayotgan paytida, agar olimlar bunaqa qiynayotgan savollar bo'ladigan bo'lsa, umuman hammasiga ham javob berishimiz kerak. Hammasiga yechim topishimiz kerak. Bizning yuristimiz, bizning ichki auditimiz, mana yuristlar ichki auditni men topshirib berganman. Lekin bir narsa muqarrar, biz juda ham qattiq loyihalar tekshiryapmiz. Hozir buni matnli shaklini qo'ydik nimaga? Telegram kanallarimizga. Albatta qo'yinglar. Olimlarda agar rejalashtirilgan ishlar bo'lsa, PSKlar bo'lsa, albatta rivojlanish bir kunda tabiiy holat. Eksperiment qo'ydingiz, boshqacha natija chiqishi ham tabiiy. O'sha paytida o'shanga moslashish bu ham bizning qonunlarimizda hech qanday to'siqlik yo'q. Lekin akademik harakatchanlik yoshlar uchun unda 45 yosh qo'yganmiz, shu noto'g'ri bo'lmasin deb. Lekin buni hammaga tatbiq qilib bo'lmaydi. Boshqarma boshliqlari o'tirib olib o'ylash kerak, yaxshilab tanlashni ishlatish kerak. Yuristlarimiz, fondimiz, moliyachilarimiz, monitoring guruhlari hammasiga mana men bugun o'zim aytayapmanki, shunaqa to'siqlarni sun'iy yaratayotgan bo'ladigan bo'lsa, bunga juda ham qattiq jazo choralarini ko'rishimiz kerak. Men bir marta hammani ogohlantiryapman. Mana o'zimiz jamoani hammasini ogohlantiryapman. Agar bu men o'zi fundamental loyihalarni yiqqan kunim
ancha bo'lib qoldi, 6 oycha bo'lib qoldi. Bu masalada to'xtab, bu masalaning yechimini qilib bergan edi hammaga. Afsuski, bizda hali o'z bo'larmonchilik bor. Va bunga olimlarimiz mana murojaatlar chiqyapti. Men bu murojaatlarni qo'llab-quvvatlayman va olimlardan so'raymiz, hech narsadan tortib o'tirmanglar. Bu bitta odamni agar boshqarma boshlig'i noto'g'ri javob bergan bo'lsa, butun bir tizimni javobi emas. Albatta, men bilan uchrashishga harakat qilinglar, mana Shahlo Otkunov bilan uchrashishga harakat qilinglar. Boshqarmalar albatta buni birinchidan ijobiy ko'rib chiqishga, har bir murojaatni yechimini ko'rishga harakat qilish kerak bo'ladi. Har bir. Agar tushunmasa, undan so'rash kerak bo'ladi. Va qabullarga mana tashkil qilganmiz. Sayyor qabullarni qildiryapmiz hamma joyda. Shu ma'noda mana kun tartibidan oldin birinchi masalamiz. Ikkinchi masalamiz boshqa savollar yo'qmi? Qo'shimcha yo'qmi? Fond. Qo'shimcha bormi? Yurist. Ekspertiza bo'limi. Yo'qmi? Rozimisizlar shunaqa qiladigan bo'lsak, asosan sizlardan chiqyapti javoblar. Qo'yma-qo'y javoblar va pastdagilarni mensimaslik, o'z vaqtida javob bermaslik. İcra aparatımızga alohida topshiriq. Agar men sizga topshiriq berganman icra aparat. Har bir individualni men o'zim qabul qilaman. Rost bular yechavadimi masalasi? Men o'zim qabul qilaman. Men o'ylamadim shu paytgacha birorta odamning masalasini qoldirib yubordim. Bo'lmasa men tushuntirib beraman. Agar men xato qilsam, bu javob beraman bu xatoimga, o'zim javob beraman. Lekin masalaga bunaqa tashabbam qo'ya olmayman. Aniq kollegial mana alginda turibmiz. Bu juda ham yuqori organ. Jazo ko'rish kerak bo'lsa, jazo ko'ramiz. Shu ma'noda mana loyihalarni ham ko'ryapmiz. Loyihalarga hamma tayyorgarlik qilish kerak. Loyihalar shaffof bo'lishi kerak. Mana qancha loyihani yopishga to'g'ri kelyapti? Qancha loyihani yopishga to'g'ri kelyapti? Men sal oldirib ketyapman, hali ertaga e'lon qilamiz. Qancha loyihani yopishga to'g'ri kelyapti? Hozir o'shuncha ichiga kirib, buni savalab, yaxshilab berishimiz kerak loyihalar. Yopishdan qiyin ish yo'q, berishdan oson ish yo'q. Yopish qiyin, juda ham qiyin, shaxlab o'tiraman. Hozir yopamiz bu qanchasi? Hozir qiyin bo'lyapti. Tarozini tortishimiz ham qiyin bo'lyapti. Biz ham yuravermaymiz oxirigacha. Mana shu loyihalarni berdik, endi bemalol bitirganingcha yeb bitirgindi. Bunaqa bo'lmaydi. Qaytarib olamiz hamma pullarni. Tashkilotni sudga beramiz. Men topshiriq berdim. Mana shu loyihalarni bajarmagan, kommersializatsiyaga yo'l qo'ymagan, bitirgan u. Mana muammolarimni aytaman, juda ko'p lug'atlarni qilganmiz. Lug'atlarni hattoki tugatgan, lekin veb-saytlari yo'q. Vaqtinchalik qo'yib turgan, keyin olib qo'ygan. Hozir bizni topa, mana loyihalar hammasini yopib boramiz. Men ogohlantiryapman. Men bilgan muammolar, hali monitoring guruhlari ishlayapti. Ichki audit sizga alohida topshiriq. Men bergan topshiriqni alohida nazoratga olib, shaxlab ko'rishni keyingi hafta kerak bo'lsa, mana press sujbamiz alohida briefing berib nima uchun bu loyihalar yopildi? Nima uchun bu tashkilotlar shunchaki qutulib keta olmaydi? Bizda 26-bandda shartnomamizda yozib qo'ydik. Mablag'lar qaytariladi. Albatta biz olimlardan qaytarib olmaymiz. Lekin qaytarib olamiz tashkilotdan. Tashkilotni sudga berib qaytarib olamiz pullarni. Budjetni talon-taroj qilishga biz ichimizga yo'l qo'ymaymiz. Faqat arqonni uzun tashab qo'ydik. 2 yil, 3 yil mana arqonni uzun tashab shoxlasin, ekotizmimiz rivojlansin. Lekin buni suiiste'mol qiladigan guruhlar paydo bo'lgan. Bor. O'shaning uchun bir tarafdan biz ham labbay deb javob beramiz olimlarimizga, tashkilotlarga, ilmiy tadqiqotlarga. Ikkinchi tarafdan bizga ham labbay deb marhamat qilib javob berish kerak bo'ladi. Ikki taraflama qarz ikki qo'ldan chiqadi. Byurokratiya o'shunaqa joyda bo'lishi kerak. To'siqlar o'shunaqangi yomon loyihalarda bo'lishi kerak. Oddiy joydan to'siq qo'yish kerak emas hech narsa. Aybi bormi? Javob beradi. Aybi imkon beramiz tuzatishga. Imkon beramiz. Tuzatsa bo'ldi. Tuzatmadimmi? Uni jazosi bor.